Yaxshimisiz? Assalomu alaykum, yaxshi keldingizmi? Yo'q, taksida keldim. Oyim aytgan qiz sizmisiz? Manman. Oyim aytgan bilan sizga ham? Nimani? Oyim aytgan qiz sizligingizni. Yo'q, bu yerda boshqa odam yo'q, u siz bilan mandan boshqa. Qatta? Shu yerda. Aylanamizmi? Qatta? Shu yerda. Yuring. O'qiysizmi, ishlaysizmi? Uyda o'tiraman, ruxsat berishmaydi. O'qishgami? Ishlashga. Unda o'qing. O'qishga kirolmadim. Sig'madingizmi? Nimadan? Eshigidan. Yo'q, imtihondan o'tolmadim. To'ydan keyin ishlatasizmi, yaxshi yigit? Qayerdan bildingiz? Yaxshiligingizmi? Yo'q, yigitligimmi? Ko'rinib turibdi-yu. Yaxshiligimmi? Yigitligingiz. Ishlatasizmi? Nimani? Kallani. To'ydan keyinmi? Bo'pti. Boshqa mavzuga o'tamiz. Mani burchim qo'y, sizni burchingiz nima? Vatanni himoya qilish? Burchmas, burch. To'g'rimizmisiz? Yo'q, Murodman. Xullas, menga to'g'ri kelmadingiz. Bilaman. Qattan? Aytdim-ku taksida keldim deb. Uf, iltimos, ketgin. Haqqa. Katta xolangnikiga. Taksidami? Yo'q qo'y.